6-oyning 11-kuni ha. Ma ishlarni mana 50 qo'y, 40 qo'yni sotdik. Bugundan boshlab 20 qo'y. Ma g'ulubni mishani mis yak tumara sotaversangiz ma uni go'ng ko'turdi. Faqat men yo'qolib ketishi bizga sabab ha. Ishlar 20 qo'y. To'y ko'naklar. Bekorlik. Ayrandan keyin karvat. Ay karvat ko'rsanglar ma biza rasmda ma o'lchamda chiqdi. Ava 120 qo'y danisi. Mala 100 qo'y. Ayrandan keyin tunagin yana bir qatorna keldik. Bularniki mana buniki 1 metr 20 1,5 har xil bor. Buni ko'rib olsanglar bo'ldi. 150 qo'y. Bir to'si 1 metr 20 ligi 120 qo'y. Ochisi bir to'si ha. Lekin ma sifat oyda ko'zlagan sifatlar bilan o'xshamaydi. Mana mushundaq bir to'si, mana 150 qo'y, 1 metr kanglik 1 metrligining 120 qo'y. Shundoq. Lampin dubli jampang shuma. Mana yo'g'on jampang ishlatganlar bo'lsa, anlasanglar buni azam beryapmiz ha. Tunor. O't qalaydigan nima? O't qalaydigan tunor, kavob qilsangiz bo'ldi, somsa qilsangiz bo'ldi. Tumir 600 qo'y. Ma chaji 100 qo'y. Jamparlar 50 qo'y. Mava bugun ikki qalamniki buni o'tinchi qaraq. 50 qo'y mana ostiga un yoqmay guruch qo'yib ustini chinqach qo'ydan qilsangiz bo'ldi. Mava mana shu 3 qator 200 qo'y. Tobuchi keldimi? Nechi pul? Tobuchi. Buni ko'p ko'p pasang bir ketdimi? Bakan qo'lini. Ananiki meda aka olma sanduqdagilar hammasi mana yangi mallar juma. Bir narsangiz 5 qo'y, chiqara qolsangiz 3 qo'y. Yinjidan har qanday qo'ysiz buni. Yangi mal juma. 10 qo'y. Anandan keyin mandak 50 da 50 watt. Bu qopdan chiqolmaganlar hammasini 30 qo'y. Shodinglar. Gudonsiz jiq emas, ozroq bor. Donisi 10 qo'y. Chiqara qolsangiz 5 qo'ydan beramiz. Ma shamolchilar, ma 5 qo'y, ma 10 qo'y. Jankon ko'zlari donisi 15 qo'y. Elektr chiroq bundaq mana. Bir yamdir sizga ketdimi? Bir yamdir 80lik karvat, ikkita chonto'ga sulan 600 qo'y. Menda bir kichik shundoq o'moq bir kupon ham kupon bezli qolgan bangunjo 50 qo'y. Buni bilinglar. Mana 30 qo'y, 40 qo'y. Bir joza 8 o'rindiq 150 qo'y. Masaji bu yangisi 150 qo'y. Mushtaq narsalar bor. Yana qarab tursanglar boshqa narsalar chiqamiz. Bugun meni ko'rgan ya bor. Ma do'konning o'rni, muqim do'konimizning o'rni Turpan shahri ichida Sheyxonli Amgashlar bozorining udulida, ya'ni g'arb tarafda.